Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana sizlarga ajoyib shifer ko'rishinglar mumkin. 6 vandalik yangicha ishlab chiqariladigan shifer. Xo'p, uzunligi 1.83, eni 83. Xo'p, zavodimizning ko'rinishlari mana. Anaqa zavod ishlab chiqarilyapti. Shiferning sifati zo'r. Yollimasligiga xudo xohlasa 100% javob. Miqda ham keraversa, asha nima lo'ng qoqsanglar ham keraversa yollimaydi. Shifer yollimasligiga 100% javob beramiz. Endi bu yerda bitta savol bo'ladi, suv o'tkazib yubormaydimi degan. Manaqa tomlarga qoqqanda qanaqa bo'ladi degan. Mana tomlari qoqilgan holatlari ko'rishinglar mumkin. Mana o'zlari anaqa baza yaratgan ekan, xudo xohlasa ikkinchi zavod quryapti. Mana aka, tomi yo'zlari ham qoqishibdi. Endi hozir bitta eksperiment o'tkazib ko'ramiz. Uni ham ko'rishinglar mumkin. Aka, endi shifer tashlab beraoling, hamma ham tashlab ko'rdi. Yana bir tashlab ko'raveramiz. Tashlab beraoling. Ha, yollimaydi. Xudo xohlasa bu shifer ustiga deraza kamak chiqsa ham yollimaydigan shifer. Miq urasizmi, qoziq urasizmi, qizig'i yo'q. Yollimaydi. Ha, shifer o'ta zo'r. Mana o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Buni bitta nu tarafi bor. Savol kelishi mumkin, nu taraf desak bo'lmaydi. Suv o'tkazib yubormaydimi, nam o'tkazib yubormaydimi? Hozir uni ham sinab ko'ramiz. Suv yollimasligi 100% yollimaydi akalar. Shu naves, molxonani tepasi, bitta baza-maza bo'ladigan bo'lsa tepasini qoqaman desanglar, akalar, shiferda arzoni. Hozir narxini ham aytib o'tib ketamiz. Mana eksperiment. Juda ko'pchilik akalar aytgan, bu shifer bo'lmaydi, suv o'tkazib yuboradi, tagida nam o'tkazib yuboradi. Lekin ho'l bo'lib ketdi deganlarga mana sizlarga hozir mana tagini ham ko'ramiz. Haqiqatda suv o'tkazib yuboradimi, suv o'tkazib yubormaydimi? Suvni ochib qo'ydik. Yomg'ir yog'sa shunchalik yog'ar, ha akalar? Bu asha nima deydi, hamma maqtayotgan arzon sifatli shifer. Biz o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rgan ekanlik, shu suv o'tkazib yuboradimi, o'tkazib yubormaydimi? Xudo xohlasa o'tkazib yubormasa sizlarga tavsiya qilaveramiz xotirjam. Sel quysa shunchalik qo'yadi. Bo'ldi, o'chira olaylik. Ko'raylik tagini. Maşallah. Mana akalar, video uzilmadi. Mo tarafga bunday o'tkazingda aka, quyoshga ko'rinadi. Mana ko'rishinglar mumkin. Haqiqat. Orqasi ho'ppa quruq. Oldi ho'ppa ho'l. O'tkazib yuborsa shunchada o'tkazib yuborasiz menimchasiga. Mana ko'ryapsizlar. Shifer zo'r akalar. Keling tashlaylik mana shu yerda. Mana shu holatigammi? Mana yoqqa qarab tashlang. Ha. Bitta ko'tarib qo'ying, sinmaganligini ko'rib qo'yaylik. Mana. Anchalik bo'ladi. Bo'lsa mana bo'ladi haqiqatda. Shifer haqiqatda udar ekan akalar. Kimga shunaqa shifer kerak bo'lsa, pastdagi nomerlar. Necha kilo? 15 kilo. 15 kilo. Kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Kelishib aloqadamiz, xudo xohlasa. Chiqarib beramiz.